Assalomu alaykum. Vodiy Chorva kanalining hurmatli obunachilari va YouTube kuzatuvchilari, mana bugun biz Andijon viloyati Asaka tumani Yuqori Bo'z Navbahor 25-yilda turibmiz. Inshaalloh Andijon qora jo'jalarimiz 20 kunlik bo'ldi. Lekin ancha-munchasini 1 oylik jo'jasidan katta. Xo'p, hurmatli obunachilar, bularda to'liq vaksina, gamburasini 2 kilo edi, 5 kunlikda bitta edi. Xo'p, 13 kunligida bitta ishdi, xudo xolasa, bir dona lasotasi qoldi, xudo xolasa 1 oylik bo'lganda sotuvga chiqaramiz. Ishonarli, garantiyali joydan kerak degan ukalarimiz uchun tavsiya beraman. O'zimni boqqan jo'jam, o'zim garantiya beraman. Inshaalloh, avvalo Xudo men onasini boshqadan olasini faqatgina pulga olganingizdan keyin qarasangizgina bo'ladi. Bu shunaqa bizneski, qaramasangiz minusga ketaverasiz kundan kunga. Shuning uchun qarash kerak. Ko'ryapsizlar, mana 4 mingta jo'jani xudo xolasa ertaga shu pechkalarni bitib qo'yib olib tashlaymiz. Mana bir joyga ventilator qo'yganmiz. 3-4 joyga mana haqil dimoxod qo'yib qo'yganmiz. Ko'ryapsizlar? Bu bergan havoni bu albatta обязательно tortib ketadi. Shunaqa ventilator qo'ysanglar ham bo'ladi. Hali обязательно 100% parrandani ventilatori bo'lishi shart emas, hurmatli obunachilar. Xo'p, hurmatli obunachilar, kecha ko'rgan videolardan jo'jalarim katta bo'lib qolganmi yo'q? Hali ham shunday kichkina turibdimi? Nima deb o'ylaysizlar, hurmatli obunachilar? Sizlar ko'zingizga bilinadi-yu, nimaga desanglar. Men kunda shuncha yuraman, shuning uchun unchalik bilinmaydi menga. Lekin bilinadi, unaqa darajada emas, lekin sizlarga o'ta zo'r bilinadi, hurmatli obunachilar. Andijon qora jo'jalari xudo hozir 20 kunlik bo'ldi. Ancha-muncha odamni 1 oylik jo'jasiga dam beradi. Nimagaki biz bruller donda baqqanimiz uchun отлично, zo'r katta, bez вопрос katta bo'ladi. Shuning uchun yaxshi natijaga erishishga harakat qilyapmiz qo'limizdan kelgancha. Natijalar yomon emas. Hozirda vashum foyda ham, boshqa ham zarar ko'rganim yo'q. Umuman bir tiyin zarar ko'rganim yo'q. Ancha foydadaman. Shunaqa Andijon qora jo'jasini boqib, biznes qilmoqchi, uy sharoitida yaxshi daromad qilmoqchi bo'lgan, 5 million, 10 million daromad qilmoqchi bo'lgan ukalarimizni video tarqatib qo'yinglar. Foydali, manfaatli videolar bizning Vodiy Chorva va Vodiy House kanallarida chiqib boradi. Hurmatli obunachilar, ko'rib turibsizlar, suvlarini o'sha bankani tagiga g'isht qo'yishni boshladi. Nimagaki? Sababi jo'jalar ancha katta bo'lib qoldi. Ko'ryapsizlar, jo'jalar polvon niq turadi. Filmni ushlab ko'rganinglarda ham brullerdan yegan jo'ja shunday bilinib turadi. Shuning uchun tavsiya beraman. Hurmatli obunachilar, brullerdan yegan jo'jalar ancha baquvvat, immuniteti kuchli, o'limga yo'q bo'ladi, o'limga chidamli bo'ladi. Albatta uzr so'rayman, yo'talganim boshqa uchun. Hammamiz shunaqa vaziyat bo'lib qolishi mumkin. Shuning uchun doimgi gapim, kecha bitta akamiz yozib kommentariyada, ukam bozorga chiqayotgan jo'jalar ham sizdaqa bir xil baqadi. To'g'ri, baqishi bir xil bo'ladi, lekin aka, bansiga borgandan keyin обязательно yosh bolaga kasal yuqqanda bu parranda sohada ham xuddi shunaqa vaziyatlar bor. Hamma bir xil baqadi, hamma emas, lekin ko'pchilik yaxshi harakat qilish, yaxshi natijaga erishish uchun yaxshi qaraydi, uxlamaydi, tun demaydi, tong demasdan mashina ichida yuradi akalar. Shuning uchun mehnatimizni baholab, kanalimizga obuna tugmachasini bosib, bittadan like tugmachasini bosib qo'ysanglar, sizlardan hech qanaqa pul ham olmaydi. Sizlarga o'xshagan Andijon qora jo'jalarni boqmoqchi bo'lgan aka-ukalarimizga videolarimiz keng tarqalishiga sababchi bo'lib qolasizlar xolos. Ishonarli, garantiyali joydan olishiga kimlargadir sababchi bo'lib qolasizlar. Har xil joydan olmasligiga, kimgadir aldanib bozordan olmasligiga, kimgadir aldanib kunidan aldanib jo'ja olmasligiga sababchi bo'lib qolasizlar xolos, hurmatli obunachilar. Videoni keng tarqalishiga sababchi bo'linglar. Ishonarli, garantiyali jo'jalardan hamma o'zimizga o'xshagan aka-ukalarimiz, opa-singillarimiz olishiga sababchi bo'lib qolinglar. Videoni tarqatinglar. Iloji boricha gruppalarga like bosib qo'ysanglar, o'zi iloji boricha YouTube kanali iPhone'da qo'llab-quvvatlaydi. Shuning uchun iloji boricha sizlarga maksimum tiniq borishi uchun iPhone'da obzor qilishga harakat qilyapmiz qo'limizdan kelgancha. Hurmatli obunachilar,
bu Andijon qora jo'jalari go'sht yo'nalishdami, tuxum yo'nalishdami deganlar uchun. Xo'p, hurmatli obunachilar, bular tuxum yo'nalishida makiyonlari, go'sht yo'nalishida xorozlari. Xorozini yaxshi baqsangiz 4 kilo, 5 kilogacha bo'ladi. Shuning uchun ekol yo'nalishda ham boqsangiz bo'ladi. Xorozlarini kuzda 120 ming, 130 ming bo'lib ketib qoladi-da. Hozirgi mana shu jo'jadan olsangiz 100, 120, eng kamida 100 ming sotasiz. Sota olmay qolsangiz o'zimizga aloqaga chiqing. Xudo xolasa klientlar постоянный bo'ladi bizda. Sotib beramiz so'raganlarga. Xo'p, hurmatli obunachi, bitta narsani sizlarga oshkor qilib ketay. Bitta sir endi bu oilaviy sir. Bu sirimizda nima degan narsa mana. Dadam yozib boradi. 28-fevral kuni kelgan. Xo'p, ko'ryapsizlar mana o'lim deyapti. O'limda yozib ketyapti. 28 ta, 1 ta, 2 ta, 3 ta, 34 ta, 4 ta, 5 ta, 6 ta, 7 ta, 8 ta, 9 ta, 10 ta, 11 ta, 12 ta, 20 ta bo'lyapti bu yerda. Bu yoqda ham o'sha mana kuniga qarab yozib ketyapti, 10 ta o'lyapti. Bu yerda mana yemda ratsion yozilyapti. Ratsion emas, короче, qancha yem, necha kop berganman, necha kop nima bo'lgan, hamma narsasini yozib ketyapti. Dadam shunaqa kommunizm odam, hisob-kitobga o'ta yaxshi inson. Shuning uchun qo'lidan kelgancha yozib, necha pul rasxod qilyapmiz, nima bo'lyapti, necha pul foyda qiladi, necha pul zarar qilishimiz mumkin. Har xil biznesda bu har xil vaziyat bo'lib qolishi mumkin. Balkim bateriya bo'lib qolishi mumkin, balkim umuman 5 bateriya bo'lishi mumkin. Mana shu yerda o'zida misol 100-120 ta bateriya qilganmiz olganimizdan beri. Xudo xolasa unaqa katta bateriya emas, lekin bateriya baribir hisoblanadi. Jo'jalarimiz qarang 20 kunlik bo'lgan, lekin anchimchoqdanda 1 oylik jo'jasiga o'xshaydi. Nima deb o'ylaysizlar? Noto'g'ri gapiryapmanmi yo to'g'ri gapiryapmanmi? To'g'ri gapirgan bo'lsam, bitta like bosib, noto'g'ri gapirayotgan bo'lsam, dislike bosib qo'yinglar, hurmatli obunachilar. Keyingi videoda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlar bilan kanalda admini Muhammad Ayub bo'ldi. Videolarimizda kamchilik xato bo'lsa, albatta uzr so'raymiz.